Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. O'zchilangar jamoasi tarafdan navbatdagi buyurtmamiz asosida katalon sayr bo'ldi. Navbatdagi buyurtmamiz Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Sharobaka tarafdan berilgan buyurtma asosida quyidagi katalonimiz yasab berildi. Katalonimiz quvvati 150 metr kvadrat joyni qizdirish quvvatiga ega. Katal universal ko'rinishda faoliyat olib bora oladi. Xo'p, oqma gazda, qattiq yoqilg'ida, ya'ni o'tinda, ko'mirda va elektr tokida ham ishlash imkoniyatiga ega holatda kotelimiz yasab berildi. Xo'p, o'lchamlar bilan tanishib o'tamiz. Kotelimizga 10 mm diametrdagi truba mo'ri sifatida qo'yib berildi. Kotelimiz kengliklari o'lchami 35 ga 40 sm tashkil qiladi kengliklari. Kotel balandligi 82 sm, oyoqlari balandligi bilan 88 sm tashkil qiladi. Kotelda 2 ta ten o'rni mavjud, 220 kuchlanishda ishlaydigan 2 ta ten qo'yish imkoniyati bor. Xo'p, 3-uchisini qo'ymadik. 3-uchisiga, demak, zaxirada agar 380 kuchlanish xonadonda mavjud bo'lsa, 380 kuchlanishdagi ten qo'yish uchun 32 mm, ya'ni 40 mm diametrdagi bachonni qo'ygan holatda 380 kuchlanishda ishlaydigan ten o'rnatish imkoniyatini qoldirdik. Xo'p, eshiklarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Pastki eshigimiz garelka qo'yish uchun, ya'ni oqma gazda ishlagan vaqtda aynan shu holatda garelka qo'yiladi. Xo'p, kotel o'tinda, ko'mirda ishlayotgan vaqti garelka olib qo'ygan holatda bu yerda kuldon turadi va kuldon vazifasini bajaradi. Xo'p, asosiy eshigimiz ayni ko'rinishda yasab olingan. Bu ishimizdan qattiq yoqilg'imiz solinadi. Yoqilg'i mana xonamiz ayni ko'rinishda qozonxona. Bu yerdan birinchi teplobelgimiz ko'rinib turibdi. Buklangan holatda diplomat ko'rinishda. Kotelda 3 qator teplobelg terilgan, 25 mm diametrdagi turbalar. Xo'p, devorlar qalinligi 2.8 mm ni tashkil qiladi. Xo'p, 3-chi eshigimiz. Xo'p, 3-chi eshigimiz esa ayni ko'rinishdagi papkalarimizni tozalash uchun, bu papkalar ham teplobelg vazifasini bajaradi. Qattiq yoqilg'ilar yongan vaqti, xo'p, tozalash osonroq bo'lishligi uchun biz aynan papka uslubidan foydalanamiz, ya'ni listani buklagan holatda qo'yamiz. Ayni ko'rinishdagi teplobelglarimiz tozalash qulayligi uchun o'zini tavsiya qilgan. Xo'p, ayni ko'rinishdagi teplobelglarimizni 3-chi eshigimizdan tozalab olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xo'p, ko'rib turganimizdek, kotellarimizni barcha eshiklari buklangan holatda yasab olindi. Xo'p, bu oxirgi kotellarimizda yangilik sifatida biz tarafimizdan kiritilyapti. Xo'sh, bir qo'lda noqulay bo'ldi qotirish. Bu asosiy eshiklarimizda ham mana buklangan holatda eshiklarimiz yasab olinyapti. Xo'p, ruchkalarimiz ruchka kruchok sifatida foydalanyapmiz. Juda yaxshi holatda qotarkan. Bu tarafda ham ayni ko'rinishda maxsus, demakki, lazerda kesilgan holatda toker xizmatidan foydalandik va mana bunday ko'rinishda eshiklarimizni, demakki, ligirovka qilish imkoniyatini hosil qilgan holatda yasab oldik. Ya'ni eshiklarimiz zavod andozasi asosida yasalmoqda. Yuqorida odatga ko'ra, demakki, osonroq variant qo'lladik. Sababi kotel narxi juda oshib ketmasligi uchun va bu eshigimiz mavsum davomida 1-2 marta ochgan holatda tozalab olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Agar albatta kotelimiz qattiq yoqilg'ida ishlasa, gaz ishlagan holatda tozalashga, buni ochishga ehtiyoj bo'lmaydi. Ayni ko'rinishda kotelimiz yasab olingan. Xo'p, yasalish holatiga e'tibor qaratamiz. Mana ko'rib turganimizdek, buklanish uslubi hamma joyda foydalanilgan. Mana ustki korpus ham buklangan. Hamma tarafdan ko'rib turganimizdek shof yo'q. To'rt tarafda ham kotelimizning shof yo'q. Zaklopkalar qo'yganmiz. Zaklopkalarimiz 16 mm qalinlikdagi armaturalardan zaklopka sifatida foydalanildi. Demak, ikkitadan qo'yildi bu kotelimizda. Kotel ochiq tizimda va yopiq tizimda ham ishlash imkoniyatiga ega holatda yasab olindi. Mana ayni ko'rinishda kotelimiz yasab tugatildi. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan bu kotelimiz haqidagi ma'lumotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.